Assalomu alaykum do'stlar. Ushbu videoni kuzatayotgan ekansizlar. Juda ham xursandman. Demak, sizlarga qiziq bo'lgan bu programma shu joygacha kuzatib kelgan bo'lsangizlar. Xo'p, mana 8-si programma. Bu endi nechinchi deyishdan qat'iy nazar narxi bor. Bu 7 minglik programma hisoblanadi. Xo'p, mana kirdik. Mana birinchi navbatda so'zlar bilan tanishib chiqqan yaxshiroq. Mana nimalari bor, regulyator, anavsi. Xo'p, nimani belgiladik? Mana ko'rib olinglar. Xo'p, mana har bir nimani o'zini sarlavhasi bor. Mana bu jadval ichidagi lug'atlarda sarlavhasi bor. Bu sarlavhalar qayerdan keladi? Mana ptichka galochka qilib belgiladik-ku. O'sha manbada, manbasi o'sha yerda. Mana shu nimani bildirib turadi. Qaysi nimadan ekanligini. Bu jadvallardagi so'zlar bo'limlardan ekanligini sizlarga bildirib turadi. Xo'p, shunday qilib yodlab olasizlar. Keyin nima qilasizlarda joyiga qaytamiz. Mana buni bossa joyiga qaytadi, перезагрузка bo'ladi. Xo'p, endi qaranglar. Mana testga kiramiz. Test. Mana bu juda ham qulay knopka hisoblanadi. Bekorga 7 minglik emas-da, mana Derdidaslar birinchilikka chiqib turibdi. Chunki Derdidasga ehtiyoj hamisha bo'lar ekanda. Tushunyapsizlarmi? Ham yana qulayroq. Oldingisida mana bu yerdan D ni bossam, mana bu yerdagi D ni mana bu yerdan yozib yuborardi. Hozir har qaysini o'zini D'si bor. O'zini joyida dasi bor, o'zini joyida qavsi bor, o'zini joyida anavsi umlautlari bor. Hammasini o'zini joyiga chiroyli qilib porядка qilib beryapti, tartiblangan, ancha xatolar tuzatilganligi uchun qulayroq, komfortroq bo'ladi. Ham o'chirish knopkalari o'zini joyida. Mana qaranglar. O'chirish knopkalari bor, har qaysini o'zini joyida. Shuning uchun narxiga sal narx qo'shiladi. Endi xafa bo'lmaysizlar, bu yer endi bozor. Xo'p, bosh menyuga qaytamiz. Mana endi terminalni ko'ramiz buni. Terminali qanaqa? Terminali ham oldingisidan farq qilmaydi. Mana o'zing aytdi, endi sal mana rivojlangan. O'zing ayt deb sizlar belgilarni qidirish, tutuq belgi qidirish shart emas. O'zing ayt desa ham bo'laveradi. Ya'ni qaranglar, o'zing ayt qilamiz. Mana shu hidlamoqni bilmading. O'zing ayt deb yozsam ham bo'ladi. Yoki mana o'zi to'g'ri javob ko'rsatildi, Rihin. Yoki mana bu o'zing ayt, endi mana tayyor knopkalarda ham bor. Ko'ryapsizlarmi? Ham qavsi ham yonida, ayrim so'zlar qavs ichida qilishga to'g'ri keladi komment berish uchun. Yoki mana derdidaslari bor. Mana oxirida men taslim. Oxirida. Mana kattalari unchalik ehtiyoj bo'lmaydi. Bo'lganda mana bu yerdan bosib topib olasizlar. Xo'p, oldingi bor funksiyalarni ko'p ko'rsatmay, mana endi qaraydigan bo'lsak, shriftni ham to'g'rilay, sizlarga sal noqulay bo'lmasin. Xo'p. Endi mana qaranglar, manbani ko'rsatyapti, nechta qolganini ko'rsatyapti. Hamma imkoniyatlar bor. Endi mana bu yerda xatolar tuzatilgan ekan. Mana men taslim qilamiz. Men taslimni ham biroz boshqacharoq beradi bu. Sal qulayroq. Ya'ni endi sizdan bu bironta knopkani mana bularni bosish, mana bu natijani chiqargandan keyin mana bularni bosib buyruq berishni kutmaydi. Talab qilmaydi. O'zi avtomatik tarzda sizga komment beradi. Ya'ni men bitta ham to'g'ri topa olmaganman. To'g'rilar 0 ta. Mana hali ko'p o'rganishingiz kerak, bir ola olmaysan. Sizni nimangizga qarab, darajangizga qarab kayfiyatini bildiradi, o'zini kayfiyatini dastur. Men javob beraman, bunaqa programmalar hali hech qayerda ko'rmagansizlar. Hali hech kim ko'rmagan bunaqa programmani. Bu terminallar nimaga kerak desa, terminal sizga ko'rsatadiki, mana nima savolga qanday javob topganini, bolangiz qanaqa qilib javob topganini bilish uchun yaxshiroq. Qanaqa qilib javob topgani, keyin mana bu yerda progress barni aylantirib ko'rasiz. Progress bar debman, o'zi scroll barni aylantirib ko'rasiz mana bu yerdan. Kim qancha topgani hisobotni juda ham tushunarli qilib beradi. Kimda qanaqa anovi bo'lgan. Quiz savollari yaxshi-yu, bunaqa yozib nima qilaman, barmoqni qiynab deyishingiz mumkin. Quiz savollarni yaxshi tarafi vaqtingiz tejaladi, lekin sifatli bilim bo'lmaydi. Chunki oldingizga bir nechta anovlarni taklif qilganidan keyin siz avtomatik tarzda to'g'ri javobni topishingiz osonlashadi. Lekin bu bilimli bo'lib qolishingizni anglatmaydi bu narsa. Bilib qo'yinglar. Bilimli bo'lish uchun nima qilish kerak?
Masalan, yashamoqni bilmayapsizmi? Sog'lom yashamoq. Shunga yaqinroq so'zni masalan biladigan bo'lsangiz, masalan, yashamoq nima edi? Voni. Yaqinroq so'zni nima qilishingiz kerak bo'ladi? Aniqlashingiz kerak bo'ladi. Endi sog'lomi qanaqa ekan? Mana shu sog'lomi nima ekan deb men keyin o'ylayman. Keyin men mana bu yerda kvizdan ko'rmaymanda, mana bunday qilib lug'atdan qidirishim mumkin. Lug'atni ko'rgandan keyin ko'z xotirasi shakllanadi. Ko'z xotira shakllangandan keyin esa mana bu yerda anchagina sifatli ko'proq miyangizda ko'proq qolib ketadi. Va miyangizdagi so'zni og'zingizdan chiqarib aytib bera olishingiz kerak suhbatda yoki essay yozganda, nimada shleber yozgan payti chiqarib bera olishingiz qoladi xolos. Boshqa hech narsa kerak emas sizga. Tushunyapsizlar-a? Mana shu narsaga e'tibor qaratinglar ko'proq. Shuning uchun ham men nima deyaman, sizlarga maslahatim mana bu programmada o'sha terminal qilib yozilganda to'g'ri javobni masalan quloqni bilmayapman. Qulog'i nima edi? Yoki masalan bilgan so'zlaringizni ana sizlarga nimasini qo'yib beradi? Mana kasblar jinsiga ko'ra. Mana arxitektor. Der architekt. Yaqinlashdi mana. Endi men shuni to'g'risini topishim kerak. To'g'risini topish uchun mana qaranglar, T harfida xato bor. Mana shu T harfini bekor yozdim. Ko'ryapsizlarmi? Endi nima qilaman? Xuddi shu narsani to'g'riroq yozishga harakat qilaman. Keyin men nima qilaman? Mana shuni men bitta xatoni to'g'rilashim uchun mana architekt to'g'ri yozdim mana. Ko'ryapsizlarmi? Musiqachi ayol. Die Musikerin. Musikerin qilaman mana. Endi qaranglar, mana shu agar men 3 ta xato qilsam, 3 ta deb ko'rsatadi. Bitta xato bor deb emas, 3 ta xato bor deb ko'rsatadi. Mana shunaqa qilib siz tirishib, tarashib sizlar o'rgansangizlar, bu sizlarga yordamchi hisoblanadi. Ichida so'zlari bor, tayyor yordamchi. Baribir sherik yo'q sizlarga buni o'rganishga yo'llaringizda. Masalan, mana shu kitob shu betlarni o'rganish mavzusi berilganida sherik topilmaydi sizlarga. Mana shuni lug'at so'rashga mana shu sizlarga tayyor sherik. Shu sherikdan foydalanib o'rganigan yutadi deb o'ylayman. Mana shu programma sizlarga sherik hisoblanadi. Mana shu sherikdan o'rgansangizlar, eng katta yutuq sizlarniki bo'ladi. Shu mana demoqchi bo'lganim. Shuning uchun ham terminal variantidagi lug'atni so'rab oladigan programma bu eng yaxshi programma hisoblanadi. Bundan yaxshiroq yo'q deb o'ylayman. Dunyoda menimcha yo'q. Dunyoda balki bor bo'lishi mumkin, lekin aniq O'zbekistonda bunaqasi yo'q hali. Men shunday deb o'ylayman. Chunki hali hech kimda bunaqa narsani men yangilikda hali hech qachon ko'rmaganman. Mayli. Kanalga obuna bo'lasizlar, ko'proq kuzatasizlar. Mana yangi videolarni, yangi programmalarni qo'yib boraman. Qo'yib borar ekanman. Sizlar uchun yanada yangiroq imkoniyatlar bo'ladi. Yanada ko'proq kerakli narsalar bo'ladi. Shuning uchun kerakli narsalar va yangi narsalar sizlar uchun sertifikatlarni olishlaringizga yordam beradi deb o'ylayman. Mayli do'stlar, sog' bo'lasizlar.